O'zimiz va boshqalar hayotiga be'etibor bo'lmaylik. Bizni to'g'ri tushunganligingiz uchun katta rahmat. Marhamat, yaxshi davom eting. Thank you.
ko'rishganini ko'rganman, lekin tilda bunaqa chalishini birinchi ko'richim. Hozirgi chiqadigan so'zlardan biz qonunchi, lekin qonunlarga tupurib qo'ygan Tolib Xo'ja Hakimi. Kechirasiz. Shunday nima qilib turing. Qonundan qo'rqqandan tuxum qo'yib yubordi. Sal qalaqda ekan narmanni ko'rdim. Ushbu so'zlarda biz skripkachi. Yursa ham skripka, tursa ham skripka. Skripka shunos Ahmad Hoshim Ribak. Kechirasiz, skripkani yelkaga qo'yib chalishmasmidi? Men tizzaga qo'yib olib chalishni yaxshi ko'raman. Demak, Abduhoshim akamga kimdir bo'lasiz? Yo'q, kimgadir Abduhoshim aka bo'laman. Bir qilib. Musiqangiz ham ismingizga o'xshab yarim o'zbekcha, yarimi o'rischa ekan. Hozirgi chiqadigan sozandamiz doirachi. Dangaralik doirachi. Doirani ham dangir-dungir qilib chaladi. Doirachi bo'lishiga qaramasdan pastda yana xizmat doirasidan tashqarida. 50 yoshdan oshgan raqqosalar ajali. Umid Kamal! Bu doira ovoz yomonmi? Ot terisdanmi deyman? Yo'q, bu otni ham, laqani ham terisdan emas. O'zimni terimdan. Qatta olgansiz? Sezmayapsizmi o'tirilayotganini? Bunda ikkinchi doirangiz qani? Endi ikkinchisi borligini qaytardingiz? Umuman o'tirmayapsiz. Ana endi ushbu jamoaning bosh dirijorini chaqiraman. Dunyo san'atining ustuni. Luchano Pavarotti yonidan Pavarot qilib o'tib ketgan. Merlin Monroega shamol bergan. Mona Lizani jivoyini ko'rgan. Dirijor. Hayla, hayla. Kuni xvashanka. Ha, assalomu alaykum. Yakunida men sizlarga niyatlardim uzoq umr tilayman. Tangrimdan bandam degan kalimani tilayman. Erkakning cho'ntagiga qut baraka tilayman, uydagi farzandiga to'y tantana tilayman. Ayolning ko'ngli guldan, guldan yurak tilayman. Har bayramda, har to'yda yangi ko'ylak tilayman. Elim dardingni aytgan otigina bo'layman. Dardlarim ko'p demagil, dardlaringni olayman. Do'stlar, o'zbekka monand ko'mulu inson bo'ling. Endi bizga ijozat. Siz esa omon bo'ling.
Yaxshi ko'rsamiz, Alloh rozi bo'lsin. Xo'p bo'ladi. Mana. Bu yozib yubordim menga. Tezlashamiz. Tamam bitti. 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 Bitti